yoshlar, sog' omonmisizlar? Hozir internetdan tarqalgan bir xabar haqida, bu xabarni yolg'onligi haqida aytib o'tmoqchiman. Ya'ni Rustamjon domlani vafot etgan deb tarqalib hamma internet kanallariga, to'g'risi o'zim eshitib yomon bo'ldim, chunki bugun juma, ulug' ayyom kuni. To'g'risi Rustamjon domlaga tushib ham bo'lmaydi, chunki ular albatta masjidda bo'ladilar. Shuning uchun xabarni tarqatishdan oldin baribir o'zilarni Alloh oldidagi bir u yoqqa borgandan keyin javob berishni ham o'ylab, keyin o'zilarni biz o'rniga qo'yib, bolalarni o'rniga qo'yib, ya'ni o'zilarni qarindoshlar haqida shunaqa yomon xabarlar tarqasa qay holatga tushishlarini o'ylab turib, iltimos keyin bu narsaga oydinlik kiritib tarqatishda ham iltimos ehtiyotkorlik bilan bu narsaga yondashishlarini iltimos qilardim.